Kadrbam getmi? Assalamu alaykum. Altın eşik kuzatuvchiları, hurmatli obunachilar. Yine bugün Xudo xolasa bir eshikimiz bitdi. Yangi bozora Yusufboy xonadonini o'rnatiladi. Xudo xolasa hali ustanovka jarayonlarini video davomida qo'yib ko'rsatib boramiz. Shu sizlar bilan bir qator tanishtiraldi. Yine qarishma variantda 08likdan eni 1.10 boy 2.5lik etib 1.5 kapımız. Şu neoklassik oddiy variantda ishlendi. 8 skron etib, zamoklar ham yine 5 yillik orijinal 300 ming so'mlik zamoklar qo'yilgan. Qullablar ham qalin qullabda yine yaqinlashtirib ko'rsatishingiz mumkin. Qalin qullab. Yarım kilolik 500 gramlik qullablar her kası. Korobkalar ham yine uzun svetinden ishlangan. Bir xil chiqadi. Korobkalari arka o'ngga shundab chiqadi. Necha svetda bo'lsa, oq bo'ladigan bo'lsa oqdan, qarishma bo'ladigan bo'lsa qarishmadan shundab ishlab beramiz. Halan svetda, halan figurada Xudo xolasa qo'ldan kelgancha yasab beramiz. Vəzlərimizə garantiya bor. Video davomida qo'yib ko'rsatib boraveramiz. Bizlar bilan bog'lanib bemalol zakaz berishingiz mumkin. Telefon nomerlarini qoldirib boramiz. Bizning kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, shu like'larni bosib, poddesh etib, bizlarni qo'llab-quvvatlab tursangiz, bizlarga bu ishonch bir katta motivatsiya bo'ladi. Xudo xolasa shu sizlarning ishonchlarni oqlab, qo'ldan kelgancha shu xalqimizning xizmatidamiz. Ustanovkalardan Xudo xolasa qo'yib boramiz. Keyingi videolarda görüşünce sağ omon bo'lasizlar.